Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar. Xayrli kun barchangizga. Bugungi video rolikimiz orqali ko'pchilik obunachilarimizni qiziqtiradigan dolzarb mavzudagi savollarga oydinlik kiritishga harakat qilaman. Ko'pchilik obunachilarim ancha vaqtdan beri shunday savollar bilan murojaat etishadi. Kichik turdagi ruhiy kasalliklar, jumladan nevrozga alkogolni, energetiklarni hamda kofeinni ta'sir doirasi haqida gapirib bering deyishadi. Albatta bu juda ham katta mavzu va har biriga alohida ham tibbiy tomonlama ham fiziologik tomonlama, ham psixiatrik tomonlama, ham diniy tomonlama to'xtaladigan bo'lsak, bu juda ham katta mavzuga aylanib ketadi va har xil qiyin, ya'ni ilmiy terminlar bilan sizlarni boshlaringizni ortib qo'yishi mumkin. Shu uchun bugungi video rolikimizda qisqa va lo'nda oddiy xalq tushunadigan qilib bu savollarga oydinlik kiritishga harakat qilaman. Birinchi navbatda biz nevroz deganda nimani tushunishimiz kerak? Nevroz deganda xavotirga to'la bo'lgan, xavotir harorati juda ham yuqori bo'lgan, xavotir buzilishiga ega bo'lgan insonni tushunamiz. Va xavotir harorati juda ham yuqori bo'lgan, xavotir buzilishiga ega bo'lgan inson o'ziga juda ham katta e'tibor qaratadi. O'zini tanasiga juda ham katta e'tibor qaratadi va o'zidagi bo'ladigan fikr xayollarga, har xil turdagi fantaziyalarga juda ham katta e'tibor qaratadi. Endi alkogol, energetiklar, kofein va posterga yozmaganim nos hamda sigaret. Albatta mana shu mavzuda ham juda ham ko'plab savollar kelib tushadi. Bu ro'yxatimizni 6 taga oshiramiz. Ya'ni alkogol, energetiklar, kofe mahsulotlari, nos, sigaret hamda psixotrop narkotik moddalar, ya'ni nasha deyiladi oddiy tilda. Ya'ni mana shu 6 ham bu moshni psixostimulyator hisoblanadi. Ya'ni mana shu 6 ta mahsulotni iste'mol qilganingizda bu bizni psixikamizga, ya'ni stimulyatsiya beradi va shu bilan birgalikda bizni vegetativ asab tizimimizni, ya'ni qisman simpatetik otdelni faollashtiradi. To'g'ridan to'g'ri, ya'ni bu nevroz holatida misol mumkin emas yoki nevrozni kuchaytiradi yoki nevroz simptomlarini kuchaytiradi deydigan bir ilmiy ish mavjud emas. Misol biz haqiqiy kasalliklarni oladigan bo'lsak, yurak kasalliklari, jigar kasalliklari, buyrak kasalliklari, misol nevrologik kasalliklarni olishimiz mumkin, ya'ni gipertoniyani olishimiz mumkin. Unda, ya'ni bu yuqoridagi aytib o'tilgan psixostimulyatorlar, alkogol, energetiklar, kofe, sigaret, nos, nasha, bularni hammasi qat'iyan man etiladi. Ya'ni nevrozda esa qat'iyan man etiladi deydigan joyi yo'q. Nimagaki nevroz bu tana kasalligi emas va to'g'ridan to'g'ri bu mahsulotlar sizni, ya'ni o'sha tanangizda bir qanaqadir kasallik keltirib chiqarishga yoki tanangizdagi bo'ladigan o'sha simptomlarni kuchaytirishga qodir emas. Lekin bularni hammasi psixostimulyatorlar hisoblanadi va bizni psixikamiz, ya'ni markaziy asab tizimimiz bizni psixikamizga ajraladi va vegetativ asab tizimiga ajraladi. Xuddi shunday bu mahsulotlar, ya'ni bu ichimliklar bizni to'g'ridan to'g'ri psixikamizga ta'sir qilib, bizni psixikamizni bu darajada deyiladi. Ya'ni ozroq deylik, bizni psixikamizga o'sha ta'sir doirasini o'tkazadigan bo'lsa, shu bilan birgalikda bizni vegetativ asab tizimimizni ham simpatetik otdelni faollashtiradi. Misol uchun o'sha kofega to'xtaladigan bo'lsak, kofeni ichadi insonlar nima uchun? Ya'ni ozroq tetiklikka ega bo'lish uchun, ozroq o'sha dadillikka ega bo'lish uchun. Xuddi shunday o'sha nos va sigaretlarni ham iste'mol qilishadi nima uchun? Qandaydir bir spets effektlariga, ya'ni qaram bo'lganliklari uchun. O'sha sigaret chekkan vaqtda qanaqadir spets effekt beradi shu sigaret. Ya'ni sizni psixikangiz va vegetativ asab tizimingizda shunday reaksiyalar kuzatiladi va inson shu reaksiyadan maza qiladi. Nevrozga ega bo'lgan insonni xavotir harorati juda ham yuqori bo'lgani uchun o'ziga bo'lgan e'tibori va ikkilanishlari juda ham, ya'ni unda yuqori o'sha haroratda bo'lgani uchun har qanday psixostimulyatorlarning ta'siri unga salbiy ta'sir o'tkazishi mumkin. Misol kofe ichsa ham, ya'ni kofeni bo'ladigan o'sha tabiiy reaksiyasini inson noto'g'ri tushunishi mumkin. Sigaret chekkanda sigaretdagi bo'ladigan apirjironi spets effektlarni ham inson noto'g'ri tushunishi mumkin va undan qo'rqishi mumkin. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, yuqorida sanab o'tilgan psixostimulyatorlarni bizni tanamizdagi, bizni fiziologiyamizdagi, bizni vegetativ asab tizimimizdagi reaksiyalarni inson noto'g'ri tushunib, menga nimadir bo'layapti, mazam qochayapti deb qo'rqib qolishi mumkin va shundan keyin, ya'ni o'zini holatini aynan mana shu sigaret, kofe yoki energetiklar bilan bog'lab qo'yishi mumkin. Shu uchun qisqa va lo'nda javob beraman bu savolga. Ya'ni agar sizda trevojna rastroystva deymiz, xavotir buzilishi, ya'ni
xalq tilida aytganda nevroz holati aniqlangan bo'lsa va siz nevrozdan aziyat chekayotgan bo'lsangiz, nevrozni terapiyasi vaqtida yuqorida sanab o'tilgan psixostimulyatorlardan absolyutno voz kechganingiz yaxshiroq. Ya'ni bu sizni terapiyangizni olib borish jarayonida bu mahsulotlar sizga xalaqit qiladi. To'g'ridan-to'g'ri bular sizni holatingizni kuchaytirmaydi yoki to'g'ridan-to'g'ri bular sizda kasallik keltirib chiqarmaydi. Yo'q, unday tadqiqot mavjud emas. Prosto ulardagi bo'ladigan o'sha psixostimulyatorish effektga ega bo'lgan, ya'ni effektni siz noto'g'ri tushunishingiz mumkin, noto'g'ri tatbiq etishingiz mumkin va ulardan qo'rqib qolishingiz mumkin. Shuning uchun iloji boricha, ya'ni nevroz terapiyasi davomida, nevroz terapiyasi vaqtida alkogoldan ham, energetiklardan ham, kofeindan ham, sigaretlardan ham va shu bilan birgalikda o'sha turli xil psixotrop dori vositalaridan ham, ya'ni psixotrop o'sha chakiluvchi va boshqa iste'mol qilinuvchi deylik vositalardan 100%ga siz atkaz qilsangiz nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Nevroz terapiyasi yakunlangandan keyin mana shu yuqorida sanab o'tilgan ro'yxatdan faqatgina kofeinni, ya'ni kofeni siz o'z ratsioningizga kiritishingiz mumkin. Agar biz tibbiy tomonlama va diniy tomonlama olib qaraydigan bo'lsak, qolgan ro'yxatdagi alkogol, energetik, sigaret, nasha bularning hammasi diniy tomonlama ham, tibbiy tomonlama ham qat'iyan man etilgan va insonga faqatgina zarar keltiradi. Shuning uchun agar siz hozir nevroz terapiyasida bo'lsangiz, sizda xavotir harorati yuqori bo'lsa va sizda aynan kichik turdagi ruhiy kasalliklar ro'yxatidan o'rin olgan qaysidir bir tashxisga ega bo'ladigan bo'lsangiz, bu tashxislar qatoriga biz nevrozni kiritishimiz mumkin, depressiyani, xavotir buzilishini, turli xil yopishqoq fikrlar, vegetativ simptomlari, vahima hujumi, qo'rquv, yopishqoq xatti harakatlar, sog'liq borasidagi ikkilanishlar, uyqusizlik, bularning hammasi aynan kichik turdagi ruhiy kasalliklar ro'yxatidan o'rin olgan. Aynan mana shu kasalliklarni terapiyasi davomida bu mahsulotlardan umuman foydalanmaslikni maslahat beraman. O'ylayman, bugungi video rolikimiz sizlar uchun ham qiziqarli, ham foydali bo'ldi. E'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.